Ma'rufjon Vahobov degan birodarimiz soqolga mask tortish bilan hilol qilish alohida amallarmi? Soqolga mask tortish bilan hilol qilish alohida amal. Hilol soqolni tagidan qo'lni hul qilib, orasiga qo'llarni kiritishga hilol deydi. Mask qo'lingizni hul qilgan holda soqolni ustidan bir marta silab qo'yishga aytiladi. Soqoli qalin odam yuziga, yuzining ostiga suv yetish ehtimoli yo'q. Ya'ni suv yetmay qolish ehtimoli bor odam bir marta mask qo'yishligi farz. Tahoratni farzlari 4 ta, soqoli qalin odam uchun 5 ta hisoblanadi. 5-inchisi o'sha bir marta qo'lni qo'l qilib ustidan silab qo'yish.